Bunaqasini aniq eshitmagansizlar, O'zbekistonda yangili Xitoyliklar bilan sammesni qilib ishlangan benzinli modellar bo'yicha yangi zavod. Hozirda 7 xilgacha modeli bor. Narxlarini oxirida aytib o'taman, videoni oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum YouTube shinavandalari, Bodoning ashaddiy muxlislari. Bugun sizlar bilan yana o'sha Alp Motors'da zavodiga qaytib keldik. Zavodga kirib turib, to'g'risi ko'zlarimga o'zim ishonmadim. Nimagaki, o'tgan safar oxirgi marta kelganimizdan keyin o'zgarishlar o'ta darajada juda ham katta. Zavod to'la ramalarga va odamlarga ishchilar 100% ishlarini boshlashgan. İş jarayoni bir oy oldin kelganimizdan ancha qizg'in davom etyapti. U safar kelganimizda o'zlaringiz ham aytib o'tdingiz, tez jarayonda deb, hozir tez jarayon tugagan, 100% ishlash holatiga tushgan. Zavodimiz konverlari bitgan, ramalar va Xitoydan 100% detallarimiz yetib kelgan. Hozir biz sizlarga hammasini ko'rsatib, qanaqa yig'iladi, konver holati qanaqa ishlaydi, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videoni ko'rishingizni like bosib, kommentariya qoldirish esdan chiqmasin. Ramalarimiz 3 xil bosqichda kraskadan o'tadi. Birinchisi, svarkadan chiqqandan so'ng bunga blesk berib, gruntovka amaliyotlari olib boriladi. Undan keyin ramamiz tayyor, bortimiz tayyor bo'lgandan keyin har bitta alohida bokslarga kiradi va o'zining rangiga sepiladi. Sepilgandan keyin to'g'ridan-to'g'ri mana shu pechkamizga kirib ketadi. 40 minut, 1 soat davomida u ramalarimiz, bort qismlarimiz quritiladi. Kraskalarimiz ham 100% blesk beradigan lakli germanski kraskalar ishlatilgan. Oddiy kraskada sepilmaydi. Juda ham sifatli kraskalarda sifatli materiallar ishlatilgan holatda nazorat ostida, sifat nazoratchilari ostida bu amaliyotlar olib boriladi. Va hozir sizlar bilan yig'ish jarayonlarini ko'rib o'tamiz. Qani ketdik. Kraska jarayonidan so'ng ramamiz mana shu holatda terib chiqiriladi va terilgan ramamizga resort, pruzina, hamma narsa komplekt yoniga terib, ramamizni o'zi qotiriladi. Undan so'ng orqa tomonga konver holatiga o'tiriladi. Konverda esa polning hamma elektronik sohasi, korpusining detali, sideniya, zapaska bilan hamma yog'i 80%gacha yig'ib, mana shu holatda tayyor qilib tashqariga chiqib ketadi. Hozir sizlar bilan tashqariga chiqib, bort yig'ilishini ko'ramiz. Alp Motors brendi bir oy bo'lishiga qaramasdan ochilgani hozirda assortiment bitta ko'rsatib qo'ying. Juda ham katta, juda ham keng. 7 xilgacha modellar yana yo'lda bor. Uning ichida 6 tonnali, 7 tonnali, Samas valli modellar ham chiqib kelgan. O'zimizda ishlab chiqarilayotgani uchun narxi boshqalardan juda ham arzon. Hamyonbob va xalqimiz bob. Buni xarid qilganlar o'zlari bilib turishibdi. Boshqa benzin kompaniyalarga qaraganda ancha arzonligini va sifati ham kuchliligi. Hozir men sizlarga tayyor modellardan bitta qisqacha ko'rsatib o'taman. Bularni boshqa videolarimizda ko'rsanglar ham bo'ladi. Ya'ni Bodoni Instagram sahifalarida har bittasi xarakteristikasi, qaysi yo'llarga, nima yo'llarga ishlaydi, necha kilogramm ko'taradi, kubometrlargacha gapirib o'tganman. Narxlarni ham o'sha Instagram sahifalarimizda aytib o'tganman. Hozir bularni narxlarni pastga yozib qo'yamiz, ya'ni nomerlarimiz orqali narxlarni bilib olsanglar bo'ladi. Bemol Bodoz va Alp Motors'ga aloqaga chiqib turib, oxirgi narxlarni xohlasanglar zavodga kelib xarid qilinglar, xohlasanglar Bodoni istalgan filialiga. O'zbekiston bo'ylab hozirda 13 tadan oshiq filialimiz bor. Bemalol bog'lanib, o'zlaringa yaqin joydan xarid qilsanglar bo'ladi. Xitoylik deb ko'rsatib yuboring. Ketdi. Test drive mana shunaqa bo'lsin-da. Bemalol kelib turib xarid qilsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat.